Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuh. Elhamdülillah şükürlerde bana masjidlerimizde yine kayıtadan cemaat namazları okulup boşlandı. Bana şu münasebet bilen hammaga malum. İçtimai masofani saklab namaz okulu yaptı. Saflarımızda biraz joylar var oralarda. Bana şu münasebet bilen yurttaşlarımızda savollar paydo bo'lyapti. Namozimiz durust bo'ladimi? Namozimiz nuqsonli bo'lib qolmaydimi? Namozimiz buzilmaydimi? Degan savollar tug'ilyapti. Albatta, namoz buzilmaydi. Makruh ham bo'lmaydi. Chunki saflarni to'g'rilash va jipslashtirish to'g'risidagi hadislar buyruq sig'asi bilan kelgan bo'lsa-da, to'rt mazhab imomlari nazdida bu buyruq mustahablikni ifodalaydi, vojiblikni emas. Demak, uning hukmi sunnat deb e'tiborga olganlar. Bu to'g'risida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam marhamat qiladilarki, aqimus soffa fi solati fa inna iqomata soffi min husni solati muttafaqun alayh. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan bu hadis sharif, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam marhamat qiladilar, namozda saflaringni to'g'irlanglar, chunki saflarni to'g'irlash namozning chiroyidandir, namozning go'zalligidandir deganlar. Mana shu hadisni o'zidan ham ulamolarimiz dalil oladilarki, bir narsani chiroyi bo'lishi bu uni vojibligiga dalolat qilmaydi, balki o'sha mustahablikka, sunnatlikka dalolat qiladi deyishadi. Karantin holatida odamlarni bir-biriga yaqinlashishi, ijtimoiy masofani saqlamasligi kasallikni keng tarqalishiga sabab bo'ladi. Va o'sha ijtimoiy masofani saqlash bilan biz jonimizni omonda saqlaymiz. Bu bir vojib darajasiga chiqqan ish, xoh jamoat joyi bo'lsin, xoh masjidlarda bo'lsin, bu bir vojib darajasiga ko'tarildi. Bu butun dunyoda tatbiq qilinyapti, faqat bizda O'zbekistonimizda emas. Buni hammamiz xabardormiz. Shuning uchun mana vojib bilan, ya'ni inson o'zini jonini asrashi bilan sunnat birga kelib qolganda, sunnatni tark qilishga majbur bo'lamiz vojibni bajarish uchun. Demak, mutaxassislar tavsiya qilganiga ko'ra saf tortsak, namozimiz buzilmaydi, ham makruh ham bo'lmaydi. Chunki zarurat bo'lganligi sababli bu saf tortishdagi sunnat soqit bo'ladi. Bugungi kundagi kasallik tarqalish xavfi uzrlardan biri bo'lib hisoblanadi. Bu masalaga boshqa tomondan qaraydigan bo'lsak, namozni farz qilgan ham Alloh taolo, insonni jonini asrashga buyurgan zot ham Alloh taolodir. Demak, biz o'sha namozni jonimizni tahlikaga qo'ymagan holda bajarishga harakat qilamiz. Bu esa faqatgina shu ijtimoiy masofani saqlash bilan amalga oshadi. Chunki bugun mana soha mutaxassislari shuni isbotlab turishibdiki, agar ijtimoiy masofa saqlansa, inson niqob taqib yursa, qo'llarini vaqti-vaqti bilan yuvib turadigan bo'lsa, kasallik tarqalishi juda ham past darajaga tushadi. Alloh taolo bandalarini toqatidan ortiq narsaga buyurmaydi. Baqara surasida marhamat qiladi. A'udzu billahi minash shaytonir rojim. La yukallifullohu nafsan illa wus'aha. Ya'ni Alloh bandasini toqatdan ortiq narsaga buyurmaydi deydi. Demak, banda doim imkon darajasida harakat qilib qolganiga Alloh taoloning fazlini umid qilish kerak, chunki yaxshilikka mukofot, yomonlikka jazo beruvchi Alloh taoloning o'zi. Agar xohlasa, bizni o'sha imkon darajasida qilgan ibodatimizga o'zi va'da qilgan to'liq savoblarni beradi. Endi biz xuddi hadis shariflarda bayon qilingani kabi meni doim qabul bo'lmadi degan odamga o'xshab ish tutmasligimiz kerak. Biz hammamiz bilamiz, kimni duosi qabul bo'lmaydi desa, meni duom qabul bo'lmadi deb shikoyat qilgan odamning duosi qabul bo'lmaydi. Xuddi shunday biz ibodat qildikmi, namozimiz durust bo'lmadi, namozimiz nuqsonli bo'ldi degan xayolni, tushunchani boshdan chiqarish kerak. Mana shu imkon borida ixlos bilan, iymon bilan, savob umidida ibodatlarni qilaverish kerak. Qolgan umidni, fazilni Alloh taolodan so'rash kerak. Chunki hadis shariflarda bandaning ixlosi, jiddiy jahdiga qarab Alloh taolo 10 barobardan 700 barobargacha savoblar berishi bayon qilingan.
Barchamizni zimmamizdagi burchimiz Alloh taolaning rahmatidan umidvor bo'lib, fazlidan so'rash, duo qilish, Alloh taolodan ofiyat so'rash, xotirjamlik so'rash. Zero Alloh taolo duo qilganlarning duosini ijobat qiladi. Shoyatki tez kunlarda xotirjamlikka, ofiyatga erishsak. Allohu a'lam bis-savob. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.